Assalomu alaykum, hazrati insonlar. Mana yangi yilni ham allaqachon 3-uchinchi kuni shu qadar haligi hayot tezlik bilan oldinga ketyapti. Bizda bugungacha qor yog'magan edi. Hech bunaqasi mana shuncha 20 yildan ko'p bo'ldi yashayotgan joyimizda hech bunaqasi bo'lmagan. Va nihoyat bugun mana yarim tundan boshlab yog'ayotgan qor hozir ham mana qarayapman derazadan tinmayapti. Allaqachon daraxtlar, archalar hammasi egilib qolgan. Xullas, qor yaxshi, haligi oydinlik qolaversa juda ko'p kasallarning kushandasi, kasalliklarning. Ana endi qisqagina bir yana kirish qismi qilmoqchiman. Lekin savollar allaqachon ko'payib ketdi. Mayli, bu kirish qismi agar boshlasam ancha uzoq bo'lib ketadi. Ustozim Ahmadjon Muxtorov haqida gapirmoqchi edim. Ya'ni u kishi o'sha O'zbekistonda birinchi prezidentlik lavozimini ham shu kishi taklif qilgan sessiyada. Ammo lekin O'zbekistonning eng kuchli jurnalisti, eng iste'dodli siyosatchisi shu odamni Karimov juda xor zor qildi va oxirida insult bo'lib o'lib ketdilar. Shuning uchun men Karimovni o'z do'stining qotili deyman. Sababi Ahmadjon Muxtorov SSSR xalq deputati edi. Karimov bilan doim Moskvada hamma vaqt birga o'sha yerda ja men do'stim der edi Karimov. Ammo lekin o'z do'stini ham o'ldirib yubordi. Mayli, Ahmadjon aka haqida alohida bitta nima qilamiz. Bugun mana shu savollar birdaniga ko'payib ketdi, yana qolib ketdi deb ko'p odam nima qilmasin. Baxtiyor Cho'liyev, Abdumanov Ahadov, Qirol Qirol, Shohruh 1998, Anvarjon Akbarjon. Hammaga va alaykum assalom. Milisiya. VOA, N imom va K2 bazasi haqida mahalliy aholi bilan qilgan suhbatda ajoyib chiqibdi. Sobiq AQSh harbiylarining da'volari o'rganilyaptimi va jarayon qaysi bosqichda? Endi bu savolni manimcha Navbahorga bersangiz, agar shunday bir ko'rsatuv qilgan bo'lsa, u albatta sizga javob beradi. Lekin men uni ko'rmadim, shuning uchun hozir bir narsa deyishim qiyin. Shohruh, rahmat. Baxtiyor Cho'liyev. Xo'sh, Muhammad Sodiq Muradjonov. Assalomu alaykum. Allaberdi Tohirov. Abdumanov Ahadov. Domlani chiqishlarini ko'rib turibsizmi? Dedilar. Albatta ko'rib turibmiz. Juda zo'r. Ko'ryapmiz hammasini. Jahongir Ismoilov. Assalomu alaykum aka. Gollandiyani siyosati qanaqa tizim? Gollandiya demokratik davlat, Yevropadagi nima kuchli bir demokratik davlat. Aslida ko'proq o'sha chorvachilikka ixtisoslashgan. Aslida keyin o'sha sir biz borganmiz, men borganman Gollandiyaga, qishloqlariga, boshqalarga borsangiz hamma joyda sirni katta katta qilib qotirib qo'ygan nimalari bor. Shunaqa Yevropaning nimasida va o'sha siyosati ham hamma nimasi shu Yevropaniki qanday bo'lsa o'shanday Gollandiya ham. Turklar ko'p judayam, nihoyatda ko'p. Masalan, ochiq bozorlar bo'lar, borsangiz hamma yoqda turklar gaplashayotgan, boshqa shunaqa oshxonalari, shulari juda ko'p, yaxshi joy. Xo'p, rahmat Faxriddin Hojimatovga. Sizga ham uzoq umr. Azamat Arzimov. Nega davlatimiz murojaatlarga javob bermaydigan bo'lgan? Yani Sovet davrida ham endi shunaqa edi. Masalan, Kremlga yozilardi murojaat, keyin u Toshkentga kelinardi. Yuborishadi Toshkentga, Toshkent yuboradi viloyatga, viloyat yuboradi tumanga, tuman yuboradi. Quyidagi partiya tashkilotlari bo'lardi. Hozir mahallalar-ku, u paytda partiya tashkiloti partkom bo'lardi. Ana shular
keyin javob yozardi o'tirib. Hozir ham mana shu hech narsa o'zgargan yo'q. Men doim aytaman, siyosat o'zgargan emas. Ilhomjon Yo'ldoshev, Amerikada davlat kotibi vazifasi nima? Davlat kotibi vazifasi bu tashqi ishlar vaziri degani. Mana shu O'zbekistonda mana tashqi ishlar vaziri bor-ku, xuddi shunday asosan tashqi masalalar bilan Amerikaning hamma tashqi masalalari bilan o'sha davlat kotibi shug'ullanadi. U endi hozirgisi mana Blinken oldingilarni ham ko'plarini hammasini eshitgansiz. Ancha boshqa vazirlarga nisbatan ancha tepada turadi, chunki masalan prezidentga bir narsa bo'lib qolsa vitse-prezident, vitse-prezidentga bir narsa bo'lsa speaker, speakerga ham bir narsa bo'lib qolsa degan joyda shu davlat kotibi mamlakatga rahbar ham bo'lishi mumkin. Shunaqangi bir vazifa asosan shu tashqi siyosat. Xo'p, Toyirboy Xolmirza, konstitutsiyani nimaga o'zgartirmoqchi shemi yoki o'zini prezidentlik davrini cho'zdirmoqchimi? Konstitutsiyani o'zgartirsa yaxshi edi, agarki u biz oldingi suhbatlarimizda aytgan talablarni u yerga kiritilsa, lekin bu hozir o'zgartiramiz deganlarni ko'rdik, 7-ta 8-ta boblarni yozib chiqdiki, shu masalalarni o'zgartiramiz. U juda ham xom. Sababi o'sha yozilgan nimani o'zgartiramiz deyilganlarni yarmi hozir konstitutsiyada bor. Shu darajada qarang, hali nutq yozadiganlar e'tibor qilishmagan. Endi davomi deylik bir yangilari bo'ladigan bo'lsa, ularni oddiy qonunlar bilan o'zgartirish mumkin. Oddiygina bir qonun bilan o'zgartirish mumkin bo'lgan narsa. Konstitutsiyada bu fundamental narsalar bo'ladi. Masalan, deylik konstitutsiyani o'zgartiramiz desa, u yerda prezidentga impeachment qo'yiladi. Uchta kuchni bir-birini muvozanat qilishi ni ta'minlaymiz o'sha konstitutsiya yo'li bilan. Saylovlarda erkin qilishdi kiritamiz, hokimlarni saylashni kiritamiz konstitutsiyaga. Mana shunday konstitutsiya o'zgartirish bo'ladi, shunaqa bo'ladi. Ammo lekin bular hech qaysi yo'q. Demakki, hozirdan bular boshladi, ya'ni o'sha 5 yillikda oxirida prezidentni bugungacha bo'lgan prezidentlik vakolatlarini nolga tenglashtirishadi, yana qaytadan o'tiraveradi joyida. Mana shundan boshqa maqsad ko'zlanmagan. Chunki aytilgan gaplar masalan shunga olib boryapti. Botir Ramazon, o'tgan suhbatda Hamza haqida fikrlar bildirildi. Shunga ko'ra Shohrat Abbosovning Olovli yo'llar filmi haqida qanday fikrdasiz va bu qanchalik haqiqatga yaqin? Endi qiziqda bizda ko'p narsani ajrata olmaymiz. Badiiy narsa nima? Film nima? Kechirasiz. Hozir bir qorga chiqib kelsak, yo'talamay yo'q qoladi. Ya'ni ajratish kerak. Badiiy narsa bu to'qima. Ba'zi joylari haqiqatga yaqin kelishi mumkin, ammo lekin o'sha haqiqatga yaqin kelgan joyi ham to'qima bo'ladi. Qissa bo'ladimi, roman bo'ladimi, film bo'ladimi, boshqa. Masalan, men juda ko'p xatlar olaman. Amerika haqida doim filmlarga qarab xulosa chiqariladi. Aytiladiki, ana falon filmda ko'rganman, shuni prezident buyruq bergan, mana shunday bo'lgan. Yo'q, unaqa hayot mutlaq boshqa. Masalan, Amerikada kino yaratiladigan joy Hollywood mutlaq o'zi mustaqil, hech kimga bo'ysunmaydi. Ular prezident bilan hech qanaqangi nimasi yo'q. Prezidentni maqtamaydi hech qaysi. Hammasi prezident tanqid qiladi doim. Shundan bu Hamza haqidagi filmda ham olingan paytda odamlar ko'rsin degan bir qahramon yaratilgan. Endi rosa ulug'langan endi u yerda. Chunki shu film qiziq bo'lsin, boshqa bo'lsin deb. Lekin u Hamzani butun nimasini ko'rsatib bera olmaydi, chunki Hamzani Sovet davri juda ham kommunistlashtirib yubordi. Hamza bu qadar bo'lmagan. Ya'ni o'sha paytda bu qadar bo'lish mumkin bo'lmagan payt. Shuning uchun ham filmlarga qarab xulosa chiqarish kerak emas hech qachon. Filmlar bu bitta odam to'qimas.
Tokuma yazar şimdi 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 dedi. Tamam. Doğru hakikatke okşap gitmiş mümkün. Sizge kandaydır bir narsala islatışı mümkün. Ama lakin o hakikat emas. Alex Antonio. Rossiyada katta özgarışlar bulup gitse Orta Asya davlatlardan özgarışlar buluşu mümkün mü? Mümkün. Ama lakin delik Özbekistan'ı aladigan bo'lsak, unaqa katta o'zgarish bo'lishi qiyin. Sababi shu o'zgarishni qilishi mumkin bo'lgan odamlarga yo'l berilmagan, yo'q qilinmayapti, hozir ham olib borib tiqiladi yoki bir nima qilinadi, sindiriladi. Shuning uchun ham faqat Rossiya o'zgarib ketsa, O'zbekistonning ichidagi odamlar hech narsa qila olmaydilar. Faqat va faqat oldini aytganman, shu Rossiya tomonidan keladi. Çünkü onlar demokratik devlet buladigan bulsa, sen hem dedi, biz bilen hamkarlık kıladigan bulsa, sen demokratik devlet bulasan dedi. Karapsız ki, bizde hem rahbarlar demokrat bu kalıp, hem ya da uzgarışlar bu kitalı. Lekin bunda yağdar, tontar kıladigan küçüler, benimce yok, fakat dini bir nama yetişkili yaptı. Mesela bir birlashib oldinga yakka edi. Mana endi birlashib kelyapti. Faqat ular bir qarshilik qilishi mumkin. Ularga ham lekin yo'l bermaydi bu hukumat hammasini olib qamab, tiqib, yo'q qilib yuborishi mumkin. Shuning uchun ham Rossiyada o'zgarish bo'lsa, baribir bizda ham ahvolda yaxshi tomonga qarab o'zgarish bo'ladi. Xo'p, Azizbek Rossiya yangi qonunlar o'ylab topayapti migrantlarga qarshi. Albatta topadi. Siz o'ylamang, masalan, sizni boshiga ko'tarib qo'yadi. Bugungacha aytib kelamiz, bugungacha ozgina sharoit qilayotgani, O'zbekistondan hatto chaqiryapti. Qishloq xo'jalik vaziri Rossiyani necha ming odam kelsin, buncha odam kelsin deb. Bu hammasi siyosat. Nima bo'lsa ham O'zbekistonni hozir o'sha ittifoqqa tiqib olish. İttifaka kirgenle en kurası. Kendi yalgı musikazgı oynaş gereği buladı ki. Facebook'ta sizini top olma yapman dediler. Ya Facebook'ta bağırmız ama lakin 5000 tülgen bulsa belki korunma etken buluşu mümkün. Lakin korunadım diyeyim. Siz nimanı yazın. Mayla yalgı. Ben de 5000 tülgen bulsa ben orada yangi bitti grup açken ben. Saltanat qissa degan. Ya'ni saltanat qissasini o'sha yerda qo'yib boryapman alohida. Saltanat qissa deb qidiring va u yerga nima bo'ling? A'zo bo'ling. Tamam shu bilan hamma narsani ko'rasiz, hamma narsani o'qiysiz. Va shunday bu 5000 ga sig'magani uchun yo'da ochib qo'ydim. Hozir 200 kishimi shunday bor. Demakki, sizga bemalol kirishingiz mumkin va qissani ham o'qishingiz mumkin, fikrlaringizni ham yozishingiz mumkin, hamma narsa o'sha yerda bo'ladi. Xo'p, Bahrom Qo'chqorov, assalomu alaykum, prezident turli mamlakatlarga borib shartnomalar tuzmoqda, lekin negadir xalqning ahvoli kundan kunga og'irlashmoqda. Endi shartnomalar bilan agar ahvol tuzaladigan bo'lganda edi, bugungacha millionlab shartnomalar tuzilgan. Yo'q, bu shartnomalar bilan hech narsa bo'lmaydi. Agarki mamlakatda o'zida yaxshi erkinlik bo'lsa, shartnomalarsiz kirib kelishadi. Hamma hozir mana qarang. Bu Xitoydan chiqyapti amerikaliklar. Nima qilyapti? Indamasdan Janubiy Koreyaga boryapti. Chunki o'sha yerda ularni boyligi, puli yo'qolmasligi uchun zamin bor. Mana shuning uchun ham avvalo O'zbekistonda sharoitni boshida juda ko'p aytganman. Turizm deb million pullarni sarflashdi, milliardlarni sarflashgan paytda aytgan edimki, qarang, turizmga bog'lanib qolmaslik kerak bir mamlakat. Mana bitta pandemiya chiqdi, turizmni yo'q qildi, ko'rdingizmi? Shunga o'xshagan qoldi ketdi shuncha pullar. Undan ko'ra boyagi ish joy yaratish kerak. Ana shunda mamlakat rivojlanadi. Ish joyi yaratish uchun adolatni ustuvor qilish kerak.
sudlar doğru işlesin, kanunlarda hakikaten doğru başarsın. Ama hazır bu sudların akseriyatı üniversitede pul bilen bitirip çıkanlar. Çünkü bugünkü sudyalar okuyan payda mümkün olmaz idi. Yuridik fakültede şimdi bir pul kırıp okuş mümkün olmaz idi. Aynı bunlar da karın. Ama şunlar indi adamlar yani makliyatı natçada çet memleketle bilmeydim. Biladı. İnternetten üçüncü öründesiz. İksatlı başka sahalarda kayırdasız. Kanunlar işleydi mi? Prezidenti gapı başkalarına utadı mı? Utmaydı mı? Ya keçe ayeti bugün kaytıp gitadı mı gapıdan? Hamasını biladı. Ha şunu şunun bayağı ki investisiya değerli Özbekistan'a kırgan emas. Değerli kırgan emas. Az kim duraydı? Yo mana bu deyiminde ya. Hamması şu eski Karimov davrida pulunu çıkarganlar. Boyvatçalar. Şu Özbekistan'da oturgan boyvatçalar. Ta Karimov komandası. Bunlar şu maşhur hamma generallar. Bunlar da atrafdakiler. Bunlar Karimov paytda hamması pulunu taşkarga çıkargan idi. Şunlar indi Malezya'da veya da veya da teşkilat açıp durup özleri investisiye göğekle yaptı da Özbekistan'a ol kre yaptı pulunu. Bunu indi ispatlandı. Aslan Azadlık Radyosu bütün Astar Avrarsını çıkarır bir arada. Şunda ispatla birdi mekk etişmeydi. Şimdi sen halkta ahalı yakışı bulmaydı. Yani prezident, aldın ki prezidentte bolları hem yaka kocayın idi. Hazır kısayım şimdi. Ne? Kişkine ki o ne akıldı ama bankları satıp aldı, başka yerleri satıp aldı. Kattası indi. Yani şimdi Farg'onalik kiyovlar degen haligi tadqiqot qilishdik ki. Hali tekşirip çıkıştık ki. Karayın kanca hem apurlar ihtiyarda. Ular milyarder. İstegen narsasını istegen narkta satıp aladı. Oddiy bechoralarga qiyin. G'olibbek Matqobilov, amaldorlar ta'tili haqida ham fikringizni bilaylik ustoz. Endi o'sha qarang, o'sha biz yomon deydigan sovet davrida ham oddiy kolxozchilarga, oddiy odamlarga Yaltaga borishga bepul putyovka berilardi. Amaldorlar ham dam olardi, oddiy odamlar ham dam olardi. Biz hem bir jurnalist sıfatta Yalta'da, Kislovodskida dam olganmiz. Oddiy edi o paytda. Aynı hazır albatta chet el bo'ldi, başka bo'ldi. Yani prezident agar shunaqangi bir xalqni o'ylaydigan bo'lsa, hokimlar xalqni o'ylaydigan bo'lsa, ular avvalo mana shu yo'llanma putyovkalarni oddiy odamlarga bersin. Yaxshi tadbirkorlarga, boshqasiga, shularga bersin. Yoki o'sha pullarga bir ish joylari yaratsin. Hokimlar nimani qoyil qildi ki Yaltaga borib dam olish kerak? Nimani qoyil qildi mana? Agar qoyil qilgan bo'lsa nega odamlar shikoyat qilib yuribdi? Siz ba'zilar yaxshi deyapti-da menga, zo'r bo'lib ketdi, yaxshi bo'lib ketdi, undaymi? Unda nega shikoyatlar bu qadar ko'p? Qani kim javob bera oladi? Nega bu qadar shikoyat ko'p, janob Mirziyoyev? Hatta uzlayız tekşirişte taşap koydulayız. Qolibbek Matqobilov. Okudum savalı izni. Bahadırcan Qosimov. Ustaz Zayniddin Asqarov intervyusu dayı gəplarını hamması haqiqat mı? Yendi bilmaysiz ki kim nima gəp hamması haqiqat deyişi ama lekin biz bilen bağlı bu gəni haqiqat. Arkimuz biladi yandı yendi. Mesela şu biz bilen kirli uçraşken biz etkimiz yok. Biz demokratik devlet isteyemiz. Diyemiz. Kendisine etkimiz var uçraştık. Ular Amerika'ça devlet kurmakçı falan diyen gepler doğru. Biz şuna etkimiz şöpette. Tahrige'ye Zeynettin'ge etkimiz. Yani kalan geplerini bilmeyim. Yani. O birçok anıldır bir var işte. Her kim özge tekişi cahini o'zi biladi. Bobomurodov Mehriddin. Assalomu alaykum. Bizni SSR o'rniga Buyuk Britaniya
bosib olganda nima bo'lardi? Endi uni xudo biladi nima bo'lardi. Shohroq 1998 O'zbekistondagi dinchilar haqida gapiring. Oldin gapirdik. Dindorlar va dinchilar haqida gapirdik. Hozir yaxshi ish qilishayotgan ekan dinchilarga bir qanaqadir uyushmami bir narsa tuzishmoqchi ekan. Agar shunday tuzishsa yaxshi, mana tanqidlarimizdan to'g'ri xulosa chiqargan bo'lishadi. Realist O'zbek ota kanali loyihasini istiqboliga qanday qaraysiz? Endi O'zbek ota kanali loyihasi hali biron joyda tasdiqlangan yo'q, biron narsa bo'lgan emas-da. Qachon u hayotga kecha boshlasa, undan keyin bir narsa deyish mumkin. Ilgari ham bu Sibir daryolarini O'zbekistonga olib kelamiz degan gaplar bo'lgan, Kaspiyga olib kelamiz, Orolga degan gaplar, harakatlar bo'lgan, qarorlar chiqqan, voy bu, ammo lekin bo'lmay qolgan. Shuning uchun ham hozir ham bilmadim, hali bu bo'ladimi yo'qmi, lekin Orolni o'zini olimlar aytishadi, 10 ming yilda bir suv yer ostiga ketib, yana 10 ming yilda chiqadi deb. Balki o'zi chiqib qolar hali. Ammo lekin bu narsa bo'ladimi, bo'lmaydimi, buni men ishonmayman. Doston Narziqulov, Jomboy tumani O'rtaboz qishlog'idan kimlarni bilasiz, Jahongir aka debdilar. Endi bu yerda hammani bilardim, ammo endi bu yerda hammani nom-manom ayta olmayman. Bu yerdagilarni hammasini ko'rsam, nima qilsam hammasini taniyman. Xo'sh. Madaminbek, Jahongir aka qarg'alar uchsa qaraylik, Marg'ilonni yo'liga qo'shig'iga aslida o'ynash emas, yig'lashimiz kerak ekan. Siz ham gapirib o'ting. Ruslarni qilgan qirg'inlari haqida Turfa olam saytida berilgan debdilar. Albatta buni ilgari gapirganmiz ko'p, o'sha bu Nikolayni davridagi azoblarda, mardikorlarda qiyinchiliklari, mana shularda hammasini o'zida ifodalagan. Bugun ham Sibirda ishlayotgan mardikorlar shunga o'xshagan qo'shiqlar yozishadi. Endi nima deysiz, ba'zan yig'lab turib ham o'ynash mumkin-da. Ishtamoni ham bor. O'ynamang desangiz, men yig'lab o'ynasamchi desa, ana unda bir narsa deyish qiyin bo'ladi. Xo'p. Alparslan. Assalomu alaykum Jahongir aka, rahmat, rahmat. Tojiddin Ishmurodov. Xo'p. Ozodbek Baratov. Putinning vafotidan keyin O'zbekistonda qanaqa o'zgarishlar bo'lar edi? Yana O'zbekiston vafotidan keyin Rossiyada nima bo'lib ketishiga bog'liqda yuqorida bir savolga javob berdik-ki, mana shundayda, balki o'sha katta o'zgarishlar bo'lib ketsa, o'shanday bo'ladi, ammo lekin Putinni o'zi ham o'tirib Yeltsinga o'xshab o'sha yerda o'tirib qolsa, bir kun unga ham bir joyga bir narsani tirab qani yoz deyishlari ham mumkin. Chunki hamma vaqt kuchda turolmaydi odam. Sekin ketadi, haligi mushaklar ketadi, keyin haligi manayoq keta boshlaydi. Ko'p narsa ketadi. Xo'sh, Uyg'un Hamroyev, SSRni tarqalishiga Afg'onni o'rni bormi? Qisman bor. Chunki SSRni o'sha iqtisodiy jihatdan o'tkazib qo'ydi Afg'on urush. Juda ko'p xarajat bo'ldi. Ya'ni ular cho'ntagini hisobga olmay kirgan u yerga. Mana shu narsa ham o'tkazib qo'ydi va bu norozilikka olib keldi aholini. Hali qiyinchiliklardan azob chekkan aholini noroziligiga olib keldi. Erkin saylovlar bo'lishi bilan o'sha aholi o'zini boyagi jangovar yigitlarini, qizlarini hammasini sayladi. Bilasizmi? 24 soat ko'rsangiz ham televizorda oldan ketolmas edingiz o'sha paytda. Shunaqangi janglar bo'lganki, Oliy Sovetda hech qo'yavering. Hammasi shundan kelib chiqdi, o'sha Afg'ondan boshlanib keldi. Shuning uchun ham Afg'onni o'rni bor. Degan Afg'onda o'sha paytda endi o'sha hozirgi holat. Ya'ni
Afg'onga Amerika kirganda Rossiya bilan Xitoy, Rossiya ularni qo'lladi-ku Amerikaga qarshi. U paytda Amerika ularni Kremlga qarshi qo'llagan. Mana shunaqangi holat bo'lgan. Xo'p. Like bosing debdilar. Xo'p. Bitta so'kyapti ekan meni. Bilaman so'kayotgan odam kimligini. Odam odam bo'lmaydi hech qachon. Qamoqqa kirib chiqsa ham, boshqa bo'lsa ham, hech odam bo'lmaydigan odam. Odam bo'lmaydigan odamda shunaqa. Jasur Matchanov konstitutsiyani o'zgartirib, prezidentlik muddatini cho'zish qanchalik qonuniy? Xalqdan so'rashadimi, referendum qilmoqchi bo'lishsa? Endi bizi xalqimiz hamma narsaga xo'p deydigan xalqdan so'rashadi. Referendum qiladi. 99.7% ovoz beradi. Mana ko'rasiz. Hech kim bir narsa demaydi. Hamma shu ko'rgan kuniga rozi. Xo'p. Putinning vafotidan keyin o'qidik buni. Almas Rustamov. Jongiraga biz bu Rossiyadan qachon qutulamiz akajon? Jonga tegib ketdi bu Rossiya parastlar. Endi insofni liderlaringizga bersin. Bir hozir endi faqat Rossiyaga jo'natish avjida. Bir kun endi qaytarish ham payti kelar. Ozodlik Baratov Putinning vafotidan keyin buni nima qildik? Hazilkash bloger. Qoraqalpoqlar haqida ham gapiring, olg'a Qoraqalpoqning separatistik harakatlari haqida. Xo'p, bu haqda gapirganmiz ilgari, biz ular bilan biz birgalikda yashaylik deb, birga bo'laylik, turk dunyosini quraylik deb gapirganmiz. Jasur Matchanov konstitutsiyamizga o'zgartirish haqida ekan, buni ham gapirdik. Alisher Usmonov nega O'zbekistonda biznes qilmaydi? Muhammad Siddiq Hamidov nega qilmaydi? O'zbekiston yarim biznesi uni qo'lda-ku. Bir qarang, hozir O'zbekistonning hamma katta-katta kombinatlari, hamma narsalar uni qo'lda asosiy. Asosiy biznesi hozir O'zbekistonda. Putinning vafotidan keyin degan nimani 500 marta qo'yibsiz. Shuni javob berib ketdik-ku, do'stim. Xo'p. Trollar, vatan xoinlari deb yozibdilar. Jongiraka yangi yilingiz bilan aristokrat. Chernomerdin nimaga iyakni yoqtirmagan? 96 yilda Grad Katyushalar uchun snaryadni iyakka bermagan ekan. Chernomerdin bilan u SSR paytida yo'q, o'sha paytda bu Ukrainadaligida emas u SSR paytdaligida ularni orasidan bir narsalar o'tgan har holda chunki Chernomerdinni nimada bu katta bir yig'ilishda ham yomonlagan Karimov oralardan nima o'tgan aralda Chernomerdin bu nima bo'lishi mumkin Mirsaidov bilan yaqin bo'lganligi uchunmi nimadir sabab bo'lganda aniq bilmayman ularda orasidan nima o'tganini lekin u yaxshi odam edi aralda ancha bosiq shunaqangi odam edi Ozodbek Baratov, sizdan xafa bo'layman do'stim. 500 martalab qo'yyapsiz bu Putinning vafotidan keyin O'zbekistonda qanaqa o'zgarishlar bo'lishi mumkin deganda javob berdik-ku qisman. Xo'p. Rossiyaga borib ishlab, oila boqayapti O'zbek. Jahongir aka odamlarga noto'g'ri tushuntirish olib bormang debdilar. Yo, nimaga noto'g'ri tushuntirish olib boramiz? Rossiyaga borma, borib emas, O'zbekistonda boqsa nimasi yomon? O'zbekistonda boqsin nimasi ham O'zbekistonda 50 million odamga yetarli boylik ham bor, pul ham bor, hamma narsa bor. Qanday qilib haligi noto'g'ri tushuntirish bo'layapti? O'zbekistondagi shuncha boyliklar hammasi bir hovuch odamning qo'lida qolib ketsa, qolgan hamma chiqib ketsa, 7 million odam tashqarida yursa, yana chiqib ketaversa, siz yuboraversangiz, nimaga endi bunday? Natoraligi fikr qilasiz.
Siz noto'g'ri fikr qilyapsiz. Ya'ni o'zingizni akalaringiz, ukalaringiz hammasi o'sha vatangado bo'lib ketishini siz tashkil qilyapsiz, siz isteyapsiz. O'zingiz xotiningiz bilan birga yashaysiz, ota-onangiz bilan birga yashaysiz, bolalaringiz bilan birga yashaysiz. Yangi yilda hadiyalar olib kelasiz bolalaringizga, bayramlarda ularni har yoqlarga olib borasiz, archalarga olib borasiz, u yoqqa, bu yoqqa, qor yoqsa qorda o'ynaysiz. To'g'rimi? Lekin nimaga ular o'rmonda daraxt kesish kerak? Nega ular Rossiya ko'chalarida qor kurashish kerak? Sal bunday mana buni ishlating. Bu qovoq emas-ku. Har kimni o'z vatanida bo'lish kerak. O'zbekiston bu butun xorzor bo'lgan joy emas. O'tgan safar sanab berdim men sizga. Bitta o'sha oltindan keladigan, misdan keladigan, urandan keladigan pulni o'zi qancha ish joylariga yetadi. Shuning uchun ham bunaqangi nimani qo'yinglar. O'sha rus boqayapti, Rossiya boqayapti deb. Bu Rossiyani ulug'lashdan bittasi. Bu ham o'sha Rossiya parastlar O'zbekistonda yuborishyapti, Rossiyani ulug'lash uchun. Nega O'zbekistonda mumkin emas? Qani bugungacha olingan, chetdan olingan 50 milliard. Qani bugungacha yer ostidagi narsalarni sotib olingan 50 milliard, 100 milliard dollar. 100 milliard dollarga har bitta shaharda bittadan yirik-yirik fabrika zavodlar qurish mumkin edi. 100 ta. Har biri 1 milliardlik. Bilasizmi qancha odam ishlardi bu yerda? Mana O'zbekiston qanday ko'tarilardi? Mana iqtisodiy islohoti qanday bo'lardi? Yo'q, buni qilmayapsizlar-ku. Siz har holda yo elchixonada ishlaysiz, yo bir joyda ishlaysiz, mana shu fikrda aytyapsiz. Odamlarni sarson sargardon qilyapsizlar. Ertalab bir burda qotgan nonni yeb chiqib ketyapti o'sha yerda ishga. Bitta kiyim olmaydi o'ziga, shu pulni bolamga yuborsam deb. Abi umr nima? 2 marta keladimi? 3 marta keladimi ki bittasida Rossiyada yurib sarson sargardon yurib, ikkinchisida keyin bolalari bilan, oilasi bilan. Ya borganini bolalar tanmayapti. Shuncha qolib ketyapti u tomonda. Yana bunday emas-da, insof, insof va yana insof. Shu Ozodbek Baratov ham kopiya qilib qo'yishni o'rganib olibsiz-da, do'stim, bu yaxshi emas, yaxshi ish emas. O'zingizdan mana ismingiz Bahodir ekan. Bahodir dedikmi, nima edi ismlari? Ozodbek ekan. Lekin Ozodbek degan ismni ko'tarib yurgan odam bunday qila olmaydi. Bunaqangi qayta nima qilib odamlarni savollarini o'tkazdirib yuboryapsiz. Putinning vafoti, vafot etmay ketsin ish Putini. Xo'p. Jangirga yangi yilingiz bilan rahmat, rahmat sizlarga ham. Internetda Lukashenko o'z xalqiga Andijonni eslatmoqda, fikringiz. Ancha bo'ldi buni eslatgani va o'sha eslatgan paytida unga munosabat bildirganmiz. Jangirga yana yangi yil rahmat, rahmat hamma tabriklaganlarga. Mahmud Bog'dod. Ota buyil qish bo'lmayapti, qurg'oqchilikni oldini olishni qanday yo'llari bor? Yo'q, qish bo'ladi, endi bari qish qishligini qiladi. Bir kun qolsa ham qishligini qiladi. Ba'zan haligi kechikib kelishi mumkin, lekin baribir hech bo'lmasa yozga borib ham qor yog'ib yuboradi. Mana Saudiya Arabistonida ham yog'ibdi-ku. Xo'p. Bu savollar juda ko'p ekan. Urushib ketdi odamlar bir-birlari bilan, hatto bu yerda. Ha, bir yangi yil muborak bo'lsin Samarqand debdilar. Rahmat katta Samir Yo'ldoshboyev, Jasur Matchonov, konstitutsiyani o'zgartirish ham qayta qo'yibdilar. Said Abdulla. O'zbekiston prezidenti bo'lsangiz qanaqa siyosatni yurgizar edingiz? Yana men prezident bo'laman degan hech qachon
Orzuyum ham bo'lmagan, da'vom ham bo'lmagan va o'zim bilaman prezidentlik qilolmasligimni ham sababi men juda qalbim yumshoq. Shuning uchun biz odamlar qalbi yumshoq odamni istamaydi. Biz odamlar taq taq stolga urib gumbur gumbur shunaqangi bir rahbarni istashadi-da. O'shani rahbar deb o'ylashadi. Chunki hali O'zbekiston deylik bir xalqi bilan mana shunday ko'chada yurib, yuzma-yuz gaplashib yuradigan prezidentga nima emas, tayyor emas. Ko'chada urib o'ldirib qo'yishadi yoki tortqilab ketishadi yoki o'pib o'ldirishadi yoki oyog'idan tuvlisini chiqarib olib, oyog'ini yalab yuborishadi ham hattoda. Shuning uchun hozir hali unga tayyor emas. Ammo lekin O'zbekistonda prezident katta o'zgarishlar qilishi mumkin. Juda katta O'zbekistonni o'sha dunyoning eng rivojlanayotgan davlatlari darajasiga olib chiqishi mumkin. Buning uchun O'zbekistonda hamma imkoniyatlar bor. Odamlarni chetga yubormaslik kerak. O'zbekistonni ichida mehnat bilan ta'minlash kerak. O'zbekistonni ichida mana bu qaynab ketish kerak iqtisod. Prezident chet mamlakatlarga boradi, buncha investitsiya kirit deyish kerak emas. Investitsiya bayağı odamlarga aytish kerakki, mana shu odamlarimiz bilan ishla. Birgalikda biz odamlar bilan ishlagin degan bir nimani qilish kerak. Sen ya'ni pulingni qo'yayotgan bo'lsang, bir simingga bir sim olasan, lekin bular ham bir simiga bir sim oladi, mana shunaqangi bir sharoit. Lekin investitsiya kirit deb yubordi, hamma o'zi. Voyvachalar o'zlari investitsiya qilib tashlayapti, tekshiradigan odam yo'q. Qaraydigan odam yo'q. Unda qarayiz bir paytlar o'sha investitsiya kiritamiz degan paytda aytilgan ediki, davlat xavfsizlik xizmatining tekshiruvidan o'tadi har bir investitsiya. Qani? Nimaga misol uchun dekabrda Malayziyada ro'yxatdan o'tadi, yanvarda boshida O'zbekistonda bir joyni sotib oladi. Shunaqa bo'ladimi? Hech bo'lmaydigan narsa. Hamma kanchidan so'rayapti. Xalq aldanayotganini bilsam, o'zini ishonganga o'xshab ko'rsatadi. Nega? Sanobar Sultonova. Ana shu narsa juda yomonda. Nihoyatda yomon mana shu. Hamma biladi. Hamma biladi. Shu televizor ham aldab turibdi, lekin shuni o'tirib tomosha qilib o'tiradi. Hamma biladi shu. Minbardan uni aldab turishibdi, lekin xursand. Unga shu bitta haligi qog'ozcha bersa bo'ldi, kichkinagina faxriy yorliqqa o'xshaganmi yoki medalmi? 30 yilligi, 31 yilligi falon degan temir taqqada endi u bersa, yaltiroq hozirni unda yig'ishtirib kelsangiz 3 tiyinlikka teng bo'lmaydi. Alyuminiydan yasalgan temir taqqa, tamam. Shunga tamam hayotini berib yuboradi. Ishonib turaveradi, deyishma, meni inovatga oldi. 24 soat ishlab beraveradi. Endi mana shunaqa bir bechora xalqqa yaxshi rahbar kerak-da. Shu yaxshi rahbarlar shundan xalqni o'ziga bir yordam qilsa, ular bundan foydalanyapti-da. Bu xalqning yaxshi tomonida foydalanyapti. Ularni bir olib kelib Amerikaga qo'ying, bir kun ishlay oladim, bir kun. Bir kun prezident bo'lsa mana shu yerda-chi infarkt bo'ladi bir kunda. Yoki oyog'idan insult bo'ladi. Chidolmaydi. Bu yerdagi radio, televideniyani gumbur gumbur gumburiga hech chidolmaydi. Darrov keyin tobutga solib olib ketiladi. Shuning uchun ham bizda endi bechora bu xalqimiz judayam rahbar sevar xalq. Shu orqasidan onang deb so'kib turgan bo'lsa shunday ko'rgandan tuflingizni artib qo'yay deydi-da mashaqa. Shundan foydalanadi-da bular. 30 yil anamnisi nima qilgan bo'lsa endi bunisi 30 yil demaylik 27 yil mayli haligi keyin bu ham unga qo'shilib ketmasin. Xullas endi O'zbekiston bechora xalqda nima bo'lganda ham Xudo o'zi qo'llab-quvvatlasin, o'zini ichidan bir yaxshi shu xalqni o'ylaydigan farzandlar, insonlar yetishib chiqsin.
va kelajagi yorug' bo'lsin. Haqiqatdan ham kelajagi yorug' bo'lsin, chunki bu xalq juda yaxshi xalq, mehnatkash xalq. U bir yaxshi kunlarga loyiq. Uning samimiyati, uning oddiyligi, uning soddaligidan rahbarlar o'zlari uchun foydalanishni bas qilishlar kerak. Uning o'sha samimiyati, soddaligini hurmat qilib joyiga qo'yish kerak. Ana shunda haqiqatan o'zbek ham shunday ko'tariladi, O'zbekiston ham shunday ko'tariladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men Jahongir Muhammad. E'tiboringiz uchun rahmat. Har kun boringiz bo'lsin. Xudo yoringiz bo'lsin. Xayr.